Shohrux. Yaxshimisiz? Bu to'yimga taklifnoma, Rizvonga berib qo'ying. Ko'zlarim zar yo'lingizda qolib ketdi. Ketyapsizda holimizni etib abgor. Sizni o'sha boyvachchalar olib ketdi. Bugun sizga baxt tilayman bebahoyo. Bilmas edim ne o'ylar bor uyingizga. Kuydirdingiz men oshiqni kuyingizga. Yor yor aytib beray bugun to'yingizga. Bugun sizga baxt tilayman bevafoyo. Muhabbatdan boylik ustun zamon ekan. Sevmaganga ko'ngil berish yomon ekan. Bir bor sevib kuygan yurak tamom ekan. Bugun sizga baxt tilayman bevafoyo. Bugun sizga baxt tilayman bevafoyo. Oppoq libos yarashibdi egningizga. Biz munosib bo'lolmadik sevgingizga. Boring mayli endi o'sha tengingizga. Bugun sizga baxt tilayman bevafoyo. Kambag'al deb nazarga hech ilmadingiz. Chin sevgimni qadrini hech bilmadingiz. Siz Rizvonga sira vafo qilmadingiz. Bugun sizga baxt tilayman bevafoyo. Yaxshi keldingmi? Namuncha qolib ketding? Bilasizmi, men hammasini o'ylab ko'rdim. Nima gap, tinchlikmi? Mani orzularimga yetish uchun man sevgan insonni puli bo'lishi kerak. Sizda esa u yo'q. O'shaning uchun biz baxtli bo'la olmaymiz. Xayr. Muhabbatdan boylik ustun zamon ekan. Sevmaganga ko'ngil berish yomon ekan. Bir bor sevib kuygan yurak tamom ekan. Bugun sizga baxt tilayman bevafoyo. Muhabbatdan boylik ustun zamon ekan. Sevmaganga ko'ngil berish yomon ekan. Bir bor sevib kuygan yurak tamom ekan. Bugun sizga baxt tilayman bevafoyo. Bugun sizga baxt tilayman bevafoyo. Bugun sizga baxt tilayman.